Tabriklayım ana. Topkan tütkenin gebareki versin. Endi korkmasdan işleşeyim mümkün. Aytkellerim yadında mı? Hiç kaçan esinden çıkarma. Biror katta iş qilganda korkmaslik gerek. Xo'p mu? Xo'p, siz nima desiz shu. Barakalla, men senga ishonaman. Rahmat sizga, bu yaxshiligingizni unutmayman. Hali katta katta filmlar olasan. Rahmat. İşlerin zor bo'ladi. Ha. Menga ishon. Har doim seni qo'llab-quvvatlayman. Kechirasiz. Bir daqiqa. Men hozir kelaman. Sizlar bemalol o'tiringlar, xo'pmi? Men hozir bemalol boraveraman. Xayriyat kelyapti. Qani, yigitlar, olinglar-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam. Biz oning bilan. Meni hammaning oldida sharmanda qilmoqchimisiz? Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bolam? Oning bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning, senga ha aytgandek, nafaqa pulimga senga mana shu soatni sovg'iga oldim. Elbek, ushla bolam. Ke o'zim taqib qo'yaman. Bek, o'zim. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Hammasi joyida. Bor, o'tirur. Xo'p. Oyi. Nega unaqa deysan bolam? Oyi, siz. Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldi uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz oning bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yur onasi. Otangni bekorga xafa qilding. Oyi. Ey farzand, o'yla mukammal, eskirmas bu hikmati azal. Do'stu yoring tanishdan oldin, ota-onang rozi qil avval. Otda yursang yo'ldan qoch dema. Ota onam hali yosh dema. Duosin ol fursatni berma. Ota onang rozi qil avval. Orzu havas boylik yo mansab bo'lgan kuning barini to'plab, oxiri sen ketarsan tashlab, qolasan-ku ulardan ajrab. Butun umr kaftingda asrab, ota onang rozi qil avval. Oxir yig'lab qolmagin yana, pushaymonlar vayronasida, oqibatning ostonasida, ota onang rozi qil avval. Sotqin do'stga qo'lingni berma. Ayyor ko'zga dilingni berma, chaqirganda aslo kuttirma, ota-onang rozi qil avval. Ulg'aytirgan seni u bedor, goh quvonchda, gohida bemor, dunyoni qo'y, bor yo'liga, bor, ota-onang rozi qil avval. Ahad qayum nasihat so'zi, derlar dunyo besh kunlik o'zi, yig'lamasin ularning ko'zi, ota-onang rozi qil avval.
Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qali. Hammasi joyidami? Qani olinglar. Ana bular kim? Ha, ular meni otam. Shunaqa degin. Ha. Ularni bu yoqqa taklif qilmadingmi? U yerda senga. Sendan kutmagandik, og'ayni. Turlaring ketdik. Keta qolaylik. Ey, qayoqqa? O'tirmaysanlarmi? Nega buraqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bolam? Onang bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning senga. Assalomu alaykum. Ilohim amin. O'tganlarning joyi jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ilohim amin. Otajonimizning joylari jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Amin. Sabr tilayman. Bandalik. Mayli. Hammasiga sen aybdorsan. Aka, men gapir. Hammasiga sen aybdorsan. Aka, men sendaqa o'g'ilni bo'lganidan bo'lmagani ma'qul, tushundingmi? Bo'lmagani ma'qul. Aka, aka dema meni. Meni senday ukam yo'q. Yo'q bunaqa ukam. Men pushaymonman. Aka, pushaymonman deysanmi? Elbek. Odamlar keldi, keyin gaplashasizlar. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Kelinglar. Ilohi amin. O'tganlarni Xudo rahmat qilib, joylarini jannatdan qilsin. Allohu akbar. Allohu akbar.
Assalomu alaykum. Oyjon, 3 kundan beri tuz totganingiz yo'q. Ovqatlanib oling. Sizga ovqat olib keldim. Bir marta yuzimga qarang. Mana ovqatlanib oling. Mayli yuzimga qaramasiz ham. Ey! Tinch qo'y onamni. Nima ishing bor onamda? Tur ket. Bolar ishi bo'ldi. Qiladigan ishni qilib qo'yding. Nima qilasan onamni? Bor ket. Onamni yonida umuman o'ralashma. Unday demang aka. Nima dey? A? Otasini tanomaydigan mashhur aktyor Elbek Hakimov sen emasmisan mabodo? A? Nima istaysan bizdan? A? Otasini kiyimidan orlangan aktyor senmisan? Yo onamni ham kiyimlari yoqmayaptimi senga? A? Almashtirasizlarmi? Ro'mollarini boshqacha o'rasizlarmi? Nima yoqmayapti? Aka, ket. Ket o'tirma onamning yonida. Aka, otamni kamsitding-a? Kiyimlarini gapirding. Elbek Hakimov bo'lsang o'zingga. Ket, asabimga o'ynama, ket. Kechiring, oyi. Qizishib ketdim. Ovqatdan yeng, oyijon. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz, oyijon. Hech nima yegim kelmayapti, bolam. Iltimos. Meni xoli qoldiringlar. Xo'p. Biror nima kerak bo'lsa aytarsiz, oyi. Nima yashayapsan? Tezroq bo'l. Men ham yashayman. Sen nima yasashni bilasan? Men robot yasashni bilaman. Aka, men ham sizlar bilan birga o'ynay. Yo'q, biz sen bilan o'ynamaymiz. Nimaga o'ynamaysizlar? Chunki seni dadang bobomni xafa qilgan. Shunga o'lib qoldilar. Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldi uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz onang bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yaxshi, tushunarli. Aha. Xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Elbek, yaxshimisan? Elbek? Yaxshimisan?
Uzr xayolga berilib. Tuzingmisan? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Yaxshi. Bo'ladi. Bilasan, o'rto. Men bunaqa bo'lishini kutmadim. Elbek. Hammamiz ham xom sut emgan bandalarimiz. Hammamiz ham adashamiz, xato qilamiz. Hech kim hech qaysi xatoni ataylab qilmaydi. Buni endi musibat darajasiga olib chiqish kerak emas-da. O'rta. Hayolimda yaqinlarim butun umr kechira olmaydigandek tuyuladi. Noto'g'ri o'ylayapsan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqt kerak. Ularga ozgina imkon bergin. O'sha kuni ko'rdim. Ravshan aka ahvolini. Seni hatto eshitishni ham xohlamayapti. Lekin sen og'irroq bo'l. Ozgina kut. Biroz vaqt o'tkazib yana gaplashib ko'rasan. Kerak bo'lsa men ham gaplashib ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ey qo'zim, sen aralashma. O'zim hal qilishga harakat qilaman. Mayli. Tura qol o'rningdan. Tadbirimiz bor, borib kelishimiz kerak. Qo'zim, o'zing borib kelaver. Senchi? Bilasan-u, muxlislar kayfiyatsiz sahnaga chiqsang, o'zidan ketib qopti. Bu ham kibrga berilib ketibdi deb orqadan gap so'zlab bo'lib ketadi. Shuning uchun bunaqa kayfiyatda ko'rinmay. Sen o'zing borib boshqa aktyorlar bilan yaxshi o'tkazib kel. Sal chalg'isanmi degandim-da. Nima o'zgaradi bunaqa o'tirish bilan? Endi o'zim xohlab bunaqa yurganim yo'q-da. Ko'zim. Tushunaman. Keyin qahramon aka bilan ham gaplash. Yangi boshlanayotgan kinoda men o'ynamasam ham mayli. Bu nima deganing? Unaqa deyma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Balki. Mayli. Fikring o'zgarib qolsa, qo'ng'iroq qilarsan. Mayli, yaxshi borib kel. O'zingni ehtiyot qil. Men shu yerda bo'lib turaman. Ota. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim kutib qolmadingizmi? Yo'q, men ham hozirgina keldim. Ha, barakalla, qani o'tiringchi. Xo'sh, xizmat singlim. Men Elbek Hakimovning hayotlarini ssenariy qilib yozmoqchiman. Va ularni bu yutuqqa qanday erishganlari, ya'ni mashhur aktyor bo'lishlarigacha boshdan o'tkazgan qiyinchiliklarini yoritmoqchiman. Men yozgan ssenariy bo'yicha ishlangan filmlarni ko'rib, yoshlar o'rnaga olsin deyman. Agar iloji bo'lsa, Elbek Hakimov bilan uchrashtirsangiz. Hozir Elbek o'zida emas. Yaqindagina otasidan ajraldi. Uzr. Joylari jannatda bo'lsin. Shunga menimcha hozir siz bilan uchrasha olmasa kerak. Bo'lmasam yana bir xabar olarman. Agar imkoni bo'lsa, ular bilan suhbatlashib olardim. Yaxshi. Unda tez kunda xabarlashamiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Kelin. O'zingizdan qolar gap yo'q. Ukamni qiyan ishi juda og'ir. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Men ham. Kenayingiz ham. Singlingiz ham sizni yaxshi ko'ramiz, lekin ilojimiz yo'q. Birga yashasak. Elbekni ko'rganda asabiylashyapmiz. Şey
اونو آدم که خیانشه آدم نیشه ایمز زردم قینب که تیبته کنگلیست که آمین آغر باتمسن باشقه ایلاجمز یاق آنم اونو هیچ قچان کشر میدرر آتم گه خیانشی اوچون مینم اونو کشر آلمه من السلام علیکم تنچلیم تنچلیم از مونیسه نمه گپ کنی؟ سین گپر البیک اوتر والین یو گپرو ریلر نمه گپ خلاص بس خمامز مسلحت لشب بوله که یشش نمکول دیب تابدیک توغره تارت بویچه که تا فرزنده ایدن چپ گتب کچیگی ایده قالش گیریک لیکن آیمز سیز بلن یشش نیستم یبدیل شونگه آیلیزه فرزندلریزه ایالیزه آلیب چپ گدیم اکه؟ خلاص گپ قصه قلب ایت دیگم بولسک بس سیز بلن یشش نیستم ایمز بس شو قرارگه کلدیک اکه من چومدم قچاندن ایالیز نمه دیماغسن نمه یکی نیم گپر یبدلار دیماغسمسن من رخصت بردم چونکه من گپرم چرچدم چخیب گید ویدن یا سین چخیب گید یا من چخیب گید امن یا آنم نیم اول برماغسمسن اکه نمه اکه بومزه بس چخیب گید ایلیک مونیسه نرسلر نیرشتر بولا خالی ایلار بس چخیب گید خالی ایلیک بومزم اکه من اوزم چخیب گید امن نمه اوزیز باسی من چخیب گید امن بروه نامانتن آف کلودم ده اگر آگم بسیز قیتر بیری اونه ایگسی گا بارشم کری سینگلم، من هیچ قناق شخصی حیاتم حقیده فیلم آلانشنیم، سیناری آزارشنیم استمیم من نیگه؟ بو قسیانه کرویرشته، کتب تربته ای آقه، حاضر آزگنه بند را آقدم نیگه اونا قدیسه؟ دم قدم زمانده، بر چال بلا کمپر یشگه نیکن بلکی سیز منگه برار معلومات ایتارسیز یعنی، قناق معلومات؟ سین یاردن بیرش که ارزم ایسان شوندی ما حال نرزلن اینی کرد قوم باسملر گوتر لیبتم اوقاتم یادگیلر یک یکا چاندن سین مینگ اقل ارگت دیگن بولدین بار ایشینی خیگن